Assalomu alaykum, futbol xlos mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Angliya Premier Ligasi Saloh 2 gol urgan o'yinda Liverpool Newcastle'ni mag'lub etdi. Angliya chempionatining 20-turdan o'rin olgan Liverpool va Newcastle jamoalari o'rtasidagi o'yin 1-yanvar oqshomida bo'lib o'tdi. 1-bo'limda hisob ochilmadi va xolanki 21-daqiqada mehmonlar darvozasiga penalti belgilangandi. Ammo Salohning zarbasini Newcastle posboni Dovrapga qaytarishga muvaffaq bo'ldi. 2-bo'limda esa muxlislar 6 gol guvohi bo'lishdi. Muhammad Saloh dublga erishgan bo'lsa, Liverpoolning yana 2 goliga Curtis Jones va Cody Gakpo mualliflik qilishdi. Qarg'alarning gollari Alexander Isak va Sven Botman hisobiga yozildi. Mazkur g'alaba tufayli Liverpoolning gollari 45 taga yetdi. Jamoa 2 o'rindagi Aston Villadan 3 ochkoga oldinda bormoqda. Newcastle esa 29 ochko bilan 9-chi pog'onani egallab turibdi. Klub jamoam hayratlanarli o'yin namoyish etdi. Liverpool bosh murabbiy Yurgen Klopp Angliya chempionatining 20-tur doirasida bo'lib o'tgan Newcastle'ga qarshi o'yin borasida o'z fikrini bildirib o'tdi. Jamoam hayratlanarli o'yin namoyish etdi. Uchrashuvni ancha dadil boshladik. Barcha Dubravkaning o'yinini ko'rdi, ammo hisob yirik bo'lib ketmasligida o'zimizning ham qissamiz bor. Super o'yin o'tkazib yuborilgan gollarni inobatga olmaganda menga o'yinning ko'p jihatlari yoqdi. Aql bovar qilmas o'yin, ajoyib atmosfera. Qarshi pressing borasida futbol maktablar uchun ko'rgazmali o'yin bo'ldi. Bu o'yinni bolalar tomosha qilishi, baholashi va eslab qolish kerak. Barchasi yaxshi bo'ldi. Shou davom etish kerak. Keyingi bahsgacha oldimizda 5-6 kun vaqt bor. Tiklanib olish uchun bu katta ahamiyatga ega deydi klub. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Saloh APLda bir klub uchun 150 ta gol urgan 5-chi futbolchi bo'ldi. Liverpool Angliya Premier Ligasining 20-turida Newcastle ustidan g'alabaga erishdi 4-2. Bu bahsda Mersisaliklar hujumchisi Muhammad Saloh dubl qayd etdi. Bu gollar orqali uning APLdagi gollar soni 150 taga yetdi. Opta xabariga ko'ra, Saloh turnir tarixida Harry Kane, Sergio Aguero, Wayne Rooney va Terry Henrydan keyin bir klub bilan 150 ta gol urib ushbu marraga erishgan 5-chi futbolchiga aylandi. Real muammolarga qaramay qishda himoyachi xarid qilmaydi. Real klubi safida jarohatlangan futbolchilar ko'pligiga qaramay jamoa qishda himoyachi xarid qilmaydi. Marca tarqatgan xabarga ko'ra, Madrid bozorni o'rganib ko'rib, mudofa chizig'i uchun yangi futbolchini sotib olmaslik va ijaraga olmaslik haqida qaror qabul qildi. Ayni paytda klub ixtiyorida 2 markaziy himoyachi bor: Antonio Rudiger va Nacho Fernandes. Klub yarim himoyachi Aurelien Tchouameni'ni himoyada o'ynashga ko'ndirdi. Agar himoyaga yana boshqa o'yinchi kerak bo'ladigan bo'lsa, Real yosh futbolchilar xizmatidan foydalanadi yoki boshqa pozitsiyadagi o'yinchilarni himoyaga o'tkazadi. Madridliklar jarohat olgan Eder Militao mart oyi so'ngida safga qaytishiga umid qilmoqda. Real qiynalada, Mbappe uchun APL yetakchisi kurashga kirishdi. Madridning Real klubi yozda erkin agentga aylanish kutilayotgan hujumchi Kylian Mbappe uchun kurashda APL yetakchisi Liverpool bilan bahs olib boradi. Le Parisien xabariga ko'ra, Mersisaliklar yulduz hujumchi uchun kurashga qo'shilishga tayyor va shu sababli Mbappe maoshidagi narx sezilarli darajada o'zgarishi mumkin. Qizillar Kylian Mbappe Saudiya Arabistoni jamoalari tomonidan katta qiziqish bildirayotgan Muhammad Salohning o'rnini egallashiga umid qilmoqda. Eslatib o'tamiz, forvardning PSG bilan shartnomasi tugashiga 6 oy vaqt bor va u boshqa klublar bilan muzokara o'tkazish huquqiga ega. Sanchoning xizmatlariga qiziqish bildirayotgan Yevropa klublari nomi aytildi. Dortmundning Borussiyasi, Leipzig va Juventus klublari yanvar oyidagi transferlar oynasida Manchester United vengeri Jadon Sanchoga qiziqish bildirmoqda deb xabar beradi The Telegraph.
23 yoshli futbolchi sentyabr oyida Manchester United bosh murabbiyi Erik ten Hag bilan ziddiyatga uchragandan beri qizillibslar safida maydonga tushmadi. Manbaning xabariga ko'ra Sancho tezroq klubni tark etmoqchi. Futbolchi 2022-yilning yozida Dortmundning Borussiyasidan 85 million yevro evaziga ingliz klubiga o'tgan edi. 2023-2024 mavsumda Sancho Manchester United safida APLda 3ta o'yinda maydonga tushdi. Uning shartnomasi 2026-yilning yoziga qadar mo'ljallangan va transfer market portali futbolchini 25 million yevroga baholamoqda. Varan Saudiya grantlari o'rtasida talash bo'ladi. Saudiyaning ikki klubi Manchester United himoyachisi Rafael Varanga qiziqish bildirmoqda. Jurnalist Ben Jacobsning so'zlariga ko'ra, Manchester United 2024-yilning iyunida tugaydigan shartnomani 1 yilga uzaytirish variantini faollashtirmoqchi emas. Al-Ittihod va Al-Nasr 30 yoshli himoyachining kelajagi borasidagi vaziyatni kuzatib borishmoqda. 2021-yilning yozidan buyon fransiyalik futbolchi Manchester Unitedda to'p tepmoqda. Transfer market portali futbolchining narxini 25 million yevroga baholamoqda. Joriy mavsumda Varan Mankunaliklar safida barcha musobaqalarda 16 o'yin o'tkazib, bitta gol urdi. PSG Calvin Phillipsga qiziqish bildirmoqda. Yarim himoyachi avvalroq qishki transferlar onasida Manchester City'ni tark etishga tayyorligini bildirgan edi. Qayd etilishicha, shaharliklar bosh murabbiy Pep Gvardiola futbolchi bilan hisoblashmaydi. PSG bu kurashda bir qator klublarga, jumladan Newcastle va Juventusga qo'shildi. Ular ham Calvin Phillips bilan kelishuvga erishmoqchi. Joriy mavsumda futbolchi Manchester City safida APLda 4ta o'yinda maydonga tushdi. Kroos Realda qoladigan bo'ldi. Yarim himoyachi Toni Kroos yaqin kelajakda Real bilan shartnomasini uzaytiradi. Tudo Fischersiz xabariga ko'ra, Germaniyadagi futbolchi jamoa bosh murabbiyi Carlo Ancelotti'dan o'yin vaqti bo'yicha kafolatni olgan. Manbaga ko'ra, Kroos yana 1 yilga uzaytirish imkoniyati bilan 2 mavsumga shartnoma imzolaydi. 4 yanvar kuni Toni Kroos o'zining 34 yoshini nishonlaydi. Avvalroq futbolchi faoliyatini Real Madridda yakunlash istagi haqida bir necha bor gapirgandi. 2023-2024 mavsumda Toni Kroos 23ta rasmiy o'yin o'tkazdi. Ularda germaniyalik sheriklar uchun 1ta gol urdi va 6ta golli uzatmani amalga oshirdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.